Assalomu alaykum, qadrdon do'stlar. Sizlar bilan yana Zamon TV kanali. Ba'zida biz odamlar tevarak atrofga nazar solib qarashni unutib, bizni o'rab turuvchi olamning o'ziga maftun etadigan noyob tabiat hodisalarini ko'rmay ham qolamiz. Mazkur roligimiz orqali vaqti-vaqti bilan dunyoning turli burchaklarida yuz beradigan noyob atmosfera hodisalari bilan tanishishingiz mumkin. Qiziqarli ma'lumotlarni eshitishga tayyormisiz? Unda biz boshladi. Broken sarobi Garz tog'i, Germaniya. Broken sarobi Garz tog'ining cho'qqilaridan birining nomi bilan atalgan. Ammo bu hodisa boshqa istalgan joyda paydo bo'lishi mumkin. Uni hatto samolyot illuminatorlari ham ko'rishi mumkin. Uni birinchi marta 1780-yilda hujjatga kiritishgan. Tabiat hodisasi atmosferada tuman tushgan paytda quyosh nurida paydo bo'ladi. NASA'ning soyasi kamalakning o'rtasiga tushgan sababli g'ayrioddiy illyuziyalar paydo bo'ladi. Ba'zan esa qo'rqinchli soyalar ham tushadi. Agar biror shabada yisib qolsa, u yerdagi ko'lanka harakatlana boshlaydi. Bu hodisalar afsona va ertaklarning kelib chiqishiga sababchi bo'lgan. Gete o'zining Faust nomli asarida ham uni izohlab o'tgan. Sarob Messin bo'g'ozi, Italiya. 1643-yildan boshlab bir necha asrlar davomida odamlar Sitsiliya oroli bo'yida bir ajoyib hodisani kuzatib keldilar. Ufqda sirli hodisa sodir bo'ladi. Katta yelkanlari va ulkan binolari bo'lgan butun boshli suzuvchi shahar paydo bo'ladi. Bu sarob qiyin optik atmosferiya hodisasi insonlarni aldab qo'yadi. Odamlar anchadan beri bunday tabiat hodisasini tushunishga harakat qilib kelganlar. Aytishlariga qaraganda dengiz suvidagi tuz va minerallar parlanganda turli shakllarga bo'linadi va uzoqdan mo'jizaviy narsa deb qabul qilinadi. Quyosh dengiz ustini isitib yuborganda suv bug'lanib, turli xil hodisalarga sabab bo'ladi. Katatumbo chaqmog'i, Venesuela. Agar sizni chaqmoq maftun qilsa va siz kechki osmondagi momoqaldiroqning ishqibozi bo'lsangiz, unda yiliga 260 chaqmoq bo'ladigan joy Venesuelaga borishni tavsiya qilamiz. Jala yog'adigan mavsum oktyabrda boshlanadi. Jala yog'ayotgan vaqtda Maracaibo va Catatumbo daryosi ustida har daqiqa 28 ta chaqmoq chaqnaydi. Bu mintaqa atmosferasi va landshaftiga nimadir borki, havo harorati yuqori tezlikda tushib ketishi, jala yog'ishi va momoqaldiroqni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. 250 km uzoqlikdan ko'rinadigan bu atmosfera hodisasi ilk bor 16 asrda kuzatilgan. 2010-yilda bu hodisa to'satdan bir necha oy kuzatilmay qoldi. Balki qurg'oqchilik tufaylidir. Baliq yomg'iri Gonduras. Har yili Gondurasning Yoro nomli kichik shaharchasida may va iyun o'rtasida g'ayrioddiy hodisa yuz beradi. Birdan bir bo'ron boshlanadi. Kuchli shamol va yomg'ir ko'tariladi. Yog'ingarchilik tugagandan keyin ko'chalarda shahar aholisi juda ko'p baliq topib olishadi. Bu muntazam ravishda 19 asrdan beri sodir bo'ladi. 1970-yilda National Geographic tadqiqotchilari guruhi shu kabi bo'ronga guvoh bo'lishdi. Topilgan barcha baliqlar ko'r edi. Shunday nazariya paydo bo'ldiki, baliqlar yomg'ir bilan osmondan tushmaydi, balki yer osti daryosidan kelib chiqadi. Yomg'irdan keyin oqim darajasi oshib ketadi va shu sababli baliqlar suv tepasiga chiqib qoladi. Mahalliy xalq har yili sirli baliq yomg'iri kunini nishonlaydi. Tarvuzli qor, Serra Nevada, AQSh. Barcha rozi, ayniqsa bolalar. Oq qordan yaxshirog'i faqat rangli qordir. Qorga rangni suvotlarning 60 xil turlari beradi. Olimlarning fikricha eng ko'p tarqalgan suvotlarning turi bu Chlamin domanislavis hisoblanadi, chunki u qorni pushti rangga aylantiradi. 3-4 km balandlikka harorati baland bo'lmaydigan atmosferada ko'payishadi. Rangli qor hech qachon quyoshda erimaydi. Va gap faqat uning rangida emas, balki undan tarvuz hidi ham kelib turadi. Bunday hodisani birinchi bo'lib qadimiy Gretsiyada aniqlashgan va Aristotel asarida yozilgan, lekin buyuk olim ham bunday hodisani tushuntirib bera olmagan.
Iflos momaqaldiroq Sakuradzima, Yaponiya. Nomi g'alati-a? Iflos momaqaldiroq dunyo bo'ylab sodir bo'lyapti. Lekin BBC Earth jamoasi fikriga ko'ra, eng qizig'i Yaponiyada Sakuradzima vulqoni yaqinida sodir bo'ladi. Bunday momaqaldiroq sodir bo'lishi uchun ba'zi sharoitlar kerakdir. Misol uchun vulqon otilishi, tutun chiqaradigan joy bo'lishi va momaqaldiroq sodir bo'lishi. Toshlar, tuproq va kul havoda birlashadi va ishqalanish natijasida momaqaldiroq yuz beradi. Bunday chaqmoq Islandiyaning Etna vulqoni atrofida kuzatilgan. Olovli sharlar Mekong daryosi, Tailand. Tailand Mekong daryosi asrlar davomida Naga Farewells deb ataladigan g'ayrioddiy atmosfera hodisasiga yuz beradi. Yilning har qanday vaqtida kechasi tomosha qilsangiz, daryoni ustida olovli sharlar paydo bo'ladi va izsiz yo'qoladi. Afsonalarda aytilishicha, bu sharni mo'jizaviy Naga ajdarhosi hosil qiladi. 2004-yilda bu noyob tabiat hodisasi kuzatilmadi, ammo 2001-yilda odamlar osmonda bunday sharlarning 3000tasiga guvoh bo'lganlar. Olimlar albatta buni hech qanday mo'jiza bilan bog'liqlik tomoni yo'qligini isbotlamoqchi bo'ladilar. Ularning ta'kidlashicha, shu hududda yerdan gaz ajralib chiqadi va o'z-o'zidan yonib ketadi. Bundan xulosa chiqadiki, hech qanday ajdarho yo'q. Afsona baribir afsonaligicha qoladi. Hestalin olovi, Hestalin vodiysi, Norvegiya. 1981-yilda Norvegiyaning Hestalin vodiysining ustida antiqa olovlar paydo bo'la boshladi. Bu olovlar bir xil emas, ba'zida bular yakka tartibdagi har xil ranglarga bo'lingan olovlar bo'lsa, ba'zan esa olov shar shaklida bo'lib harakatsiz turadi. Bu noyob tabiat hodisasi asosan qish kunlarining kech soat 9 dan 1 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida davom etadi. Bu noyob atmosfera hodisasi ufologlarning ham diqqat e'tiborini o'ziga tortgan. Ularning taxminiy fikri bo'yicha, quyoshning aktivlik natijasida havodagi zarralarning bir-biriga o'zaro ta'siri bo'lib, bu jarayon chaqmoqlarning hosil bo'lishiga va hattoki kichik qora tuynuklarning paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Boshqa soha olimlarining taxmin qilishlaricha esa, bu yerda bir paytlar radioaktivlik radoni topilganligi sababli kichik yadroviy portlash sodir bo'lgan bo'lishi mumkin. Oy shulasidagi kamalak Kostadiko. Oyli kamalak oq rangga ega bo'lib, hayratlanarli ko'rinishga egadir. Bu noyob tabiat hodisasini oyning shulasi atmosferada bo'laklarga bo'linganda sodir bo'ladi. O'zimizning kamalakni ham eslatadi. Bunday kamalak asosan oy to'lishgan pallada sodir bo'ladi va asosan sharsharalar yaqinida kuzatiladi. Oyli kamalakni Viktoriya, Yasaminsk sharsharalari yaqinida hamda Kostadikoda kuzatish mumkin. Ya'ni havo namligi 100% ga yuqori bo'lgan tropik va subtropik mintaqalarda kuzatiladi. Uchar likopcha shaklidagi bulutlar char. Olimlar bunday bulutlarni Linza Simon deb ataganlari bilan xalq orasida ular uchar likopcha bulutlari deb nomlanadilar. Dar haqiqat bu bulutlarni bir qarashda o'zga sayyoraliklarning uchar likopchasiga o'xshatish mumkin. Aslida esa bu bulut tabiat hodisasi hisoblanadi. Ularni atmosferadagi ba'zi sharoitlari hosil qiladi. Bunday bulut hosil bo'lishi uchun tog'lar tepasida hamda yalangliklarda qattiq shamol, yuqori darajadagi namlik va notekis yer relyefi kerak bo'ladi va o'ziga xos harorat ham bo'lishi shart. Cape Town tog'lar, tekisliklar va suv bilan o'ralgan. Bu shunday bulutlarning hosil bo'lishi uchun ajoyib imkoniyatdir. Shunday sharoitlar bo'lsa, bunday tabiat hodisasi istalgan joyda ro'y berishi mumkin. Bulutlar qanday tezlik bilan paydo bo'lsa, yana shunday tezlik bilan tarqalib ketadi. Mana aziz do'stlar, sizlar bilan dunyo g'aroyibotlari haqida to'xtalib o'tdik. Kanalimizda hali yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va roligimizga like bosishni unutmaysiz degan umiddamiz. Fikr va mulohazalaringizni ham kommentariyada kutib qolamiz. Sizlar bilan Zamon TV kanali bo'ldi. Keyingi roliklarimizda g'oyibona uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'ling deb qolamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.